Assalamu alaikum. Şükürsüzler. Hakkat ve Taraqqiyot Sosyal Demokratik Partiyası Taşabbus Grubu'nun navbatdagi majlisi ochilib e'lon qilinadi. Bugünkü majlisimizga Taşabbus Grubu'muzun faollari, şu bilan birgalikda Taşabbus Grubu'ga xayrixoh insonlar yig'ilgan. Bugünkü yig'ilishimizdan asosiy maqsad biz mana Adliya vazirligiga borgandan keyin siyosiy partiyalar to'g'risidagi qonunga muvofiq tashabbus guruhimizni 50 kishidan iborat faollarini shakllantirishga muvaffaq bo'ldik. Bugungi yig'ilishimizdan maqsad bugun mana Haqqat va taraqqiyot sotsial demokratik partiyasining nizomini ishlab chiqdik. Uni faol tashabbus guruhining faollariga hammasiga ko'rib qo'shimcha o'zgartirishlar kiritish haqida tarqatdik. Ular ham shu qisqa muddat ichida ko'rib takliflar bergandan keyin yakuniy bir xulosa sifatida nizom va dastur ishlab chiqiladi va u Adliya vazirligiga sest kuni taqdim etiladi. Abduqodir Mamadov tashabbus guruhining a'zosi, huquqshunos. Partiyamiz birinchi vazifasi bo'lishi kerak. Birinchi vazifasi pensiyani ko'rib chiqish kerak. Partiyamiz ijtimoiy himoya qilishga asoslangan bo'lgani uchun bir taklif qilmoqchimanki, bizni qishloq xo'jaligida yashaydigan aholimiz soni O'zbekiston aholisini 55% tashkil qiladi. Men taklif qilardimki, biz agar Xudo xohlasa partiyamizni ro'yxatdan o'tkazsak, birinchi navbatda shu qishloq xo'jalik aholisini dehqonlar manfaatini ko'zlashni birinchi maqsad qo'yishimiz kerak. Hamma masalani ko'tarib chiqishimizga kuchimiz yetmaydi. Ma'lum bir narsani kelishib olishimiz kerak, bitta programma qilishimiz kerak. Mana 3-ta 4-ta yo'nalish qilishimiz kerak. Mana dehqonlarni himoya qilish, ayollarning manfaatini himoya qilish, yosh bolalarning manfaatini himoya qilish, chet elda ketganlarni ularni himoya qilish, hali chetga ishlab yuribdi-ku mardikorlar. Ularni ijtimoiy himoya qilish, ularni pensiya ta'minotini qilish kerak. Partiyamiz agar ro'yxatdan o'tadigan bo'lsa, mana Adliya vazirligiga shu kuch quvvat bersin. Vazirimiz juda bilimli vazir, chetdan o'qib kelgan, shu demokratik holatda yaxshi tushunadi deb o'ylayman. Balki shu bizlar harakatimizga qo'llab-quvvatlab, agarda shu partiyamiz tuzadigan bo'lsa, mana shu faqat davlatga yordam bergan holda, prezidentimizga yordam bergan holda, uni qo'llab-quvvatlagan holda xalqimizni ijtimoiy himoya qilish masalasini birinchi navbatda qo'yishimiz kerak. Xo'p, yana kimni savollar, kimni taklifler bo'lsa? Endi bitta savolim Baxtiyor akaga. Baxtiyor aka, siz Qidirnazar Olaqulov bilan birga partiya tuzyapsiz. Rahmat. Biz tushunmay qoldik nima bo'lganini. Siz mana bir partiya tuzilishiga deb bizadan borib pul yig'ib keldingiz. Uni Qidirnazar aka Olaqulov bilmasinlar dedingiz. Bilmasinlar degan gapni aytdingiz. Dedingiz. Bilmasinlar dedingiz-da Gulnora opadan 500, mandan 100 olib ketdingiz. Shu joyda menda ham savol tug'ildi. Men blogerman, Ravshan Mahmudov. Bu gaplaringizga asos bor. Bor. Bor-a? Ya'ni bizga taqdim eta olasiz, ya'ni guvohlaringizdan asoslaringiz. Siz maqsadingiz agar shu yerda hozir shu masalani shu Olaqulov tarafiga burish kerak bo'ladigan bo'lsa, maqsadingizga erishdingiz. Lekin u gapni mutlaqo hech qachon nima qilinmagan, Qidirnazar Olaqulov bilmasin degan gap bo'lmagan. Qidirnazar Olaqulov mutlaqo partiyaning boshqa ishlari bilan shug'ullanmagan. Uni kerakli hujjatlarni hamma xarajatlarni o'zini joyiga qo'yib aytamiz, lekin bu gapingizni yolg'on, siz o'sha Allaqulovni nimasini yonini olib aytyapsiz, mayli. Yolg'on emas. Men o'zini aniqlayman. Men Baxtiyor aka, qarang, qarang. Bunday bo'lganda, xo'p, bizda bo'lgan bu gap, lekin domla bilmasinmas. Domla bilmasin. Yo, qarang, jamoatchilik, birinchi biz bu partiyani qancha qiyinchilik bilan tuzayotganligimizni, biz nimaga hozir bunaqangi haligi holatga tushganligimiz, mana bo'linishni ko'ryapsiz-a? Bizi içimiz açmayaptı deb o'ylaysizmi? Bizi içimiz açdı. Guruhda mana guvohlarim bor, 200 nechta. Men har bittasiga yozib chiqqanman. Baxtiyor akani plastikini tashlaganman. Iltimos, jamoatchilik, ya'ni qanday jamoatchilik? Davlatda shu tepadagilar bizga ayblov qo'yishmasin, tashqariga tarqamasin. Mana shu plastikni tashlanglardi. Bilib turibman, ichida trolli ham bor, boshqasi ham bor. O'shaning uchun sinalgan bolalarga iltimos qilib tashlardi. O'sha to'yxonalar arendaga olindi, boshqa bo'ldi. Ular mana yo'q bo'lib ketdi. Siz qayerdan bilasiz? Mana hozir endi hozir bir pela choy damlandi xolos. Lekin qayerda yig'ilish bo'lgan bo'lsa,
osh ediyor, sho'rva ediyor, non ediyor, boshqasi. Xudo guvoh, mana o'sha tashagan bolalar hali ko'radi shu ko'z peridachalarni. Men so'raganman, aka, uyalyapman, Baxtiyor aka, puli yo'q ekan, bir meva-cheva uka, imkoningiz bo'lsa olib oling dedi. Meni ham pulim yo'q dedim. Pul tashagan bolalar bo'ldi o'zimni plastigimga-da, lekin siz buni noto'g'ri talqin qilmang. Domla bilmasinmas. Bu gap tarqamasin, partiyaning obro'si tushib ketmasin degan gapni menga ham aytgan. Men bu gapni mana shu hozir mana aka xudo sharmanda qilmasa, nimanda ham turibdi o'sha yozganlarimni hozir topalsam aka, bolalarga plastigigacha tashaganman turibdi. Bu noto'g'ri podxod. Hozir maqsadingiz Qadirozo Allohqulovni tarafini olib, qanaqadir bizga loy chaplash bo'lyapti xolos. Mayli, agar sizga o'sha xarajatlarni nimasi kerak bo'ladigan bo'lsa, lekin boyagi gapingizni siz qaytib oling. Allohqulov bilmasin. Allohqulov sabab Allohqulov xarajatlarni bilmaydi. Chunki Allohqulov uyida, issiq uyda o'tirgan. Qolgan hamma yugur-yugurlar bizni bo'ynimizda bo'lgan. Maqsadingiz agar shu nimaga bo'lsa, shu maqsadingizga erishdingiz. Yana kimda qanaqa savol? Assalomu alaykum. Hozir aytib o'tdilar. Qadirozo Allohqulov azmalik ikkita guruh bitta bu g'oya mendan chiqib domda keyin nima qilib chiqqan keyinchalik borib domda bizni ko'kragimizga yetargan deb bo'ldilar biz aytdik siz ham bo'lmasa shu o'zingizni yo'lingiz bo'yicha hujjatlaringizni tayyorlayvering biz ham o'zimiz tashabbus guruhini nimasini olib boraveramiz dedik. Men bu partiyani shunday Allohqulovni hukmiga topshirib qo'yish niyatim yo'q. Shuning uchun men ham haqli o'ylayman, kishi ham haqli bo'ladi. Agar bo'lmasa sudga bersinlar, meni partiyam olib qo'yapti deb. Agar yutib tursalar bo'ldi, sud qaror qilsa bizda demokratiya sud qaror qabul qilsa. Mana shu savol davom bo'ladi. Demak, nazar Allohqulov oborayotgan jarayon va sizniki o'rtasida farq nimada deb o'ylaysiz? Chunki boshida mohiyati, maqsadi bitta, ikkalalar birgalikda tashkil qilingan. Hozir ikkita partiya bir-biridan nomi bittayu o'zi guruhning ikkita partiya strategiya va taktikada farq. U kishi o'zlarini strategiya taktikalari bor, bizniki. U kishining harakat dasturlarida farq bor, biznikida harakatda farq bor. Farq shunda. Strategiya masalasida men boshqa qo'yishni Allohqulovga tavsiya qilamiz. Strategiya masalasida mana hozir yaxshi aytdingiz, yaxshi ko'tardingiz shu savolni. Mana hozir biz o'sha shu muhokama guruhidagi bolalar ham albatta yurib imzo nima qilishib, hattoki Rossiyada turib yig'ishga harakat qilishyapti-da. Shu videoni ko'rilganda, masalan, juda ko'pchilikni esqusi uchib ketyapti-da. Domlarga chiqishlari to'g'ri, endi korrupsiya bor, muammo bor. Muammolar bor. Endi bu gaplardan hozir o'sha shunaqangi keskin hali murojaatlar bo'lyaptiki, shunday bir tasavvur uyg'onyaptiki odamlarda, masalan, davlatga qarshi kayfiyat paydo bo'lyapti-da. Bo'pti, davlatga qarshi kayfiyat bo'ldi deylik. Kuch ishlatar tizimlarimiz endi nihoyatda kuchli. Mayli ularni bosib o'tdik deylik. Endi bu tasavvur qilyapsizlar, qanaqangi masshtabi katta bo'ladi talofatni. Xo'p, endi agar hozir bu yo'l bilan ertaga men palonchi korrupsionerni uqlaman. To'g'ri, qilish kerak, jazosini berish kerak, Xudo xohlasa beriladi ham, lekin hozir endi bunday qarasangiz, respublika bo'yicha hozir korrupsionerlar bitta-bitta tersiz 50% bo'lib ketyapti-da. 50% aholi bilan hozir urush e'lon qilyapti. Endi buni ham bosqichma-bosqich, buni diplomatiya yo'li bilan borish edi, biz taklif qildik. Men Baxtiyor aka masalan, sal bosqichlik bilan o'mlar unaqa cho'chitib olmasdan boraylik degan bo'lsalar kerakki, endi bu kishini strategiyalar qandaydir to'g'ri kelmaganda. Endi bo'pti, ana bosib o'tdi ham deylik. Bizga ana hukumat tepasiga kelindi ham deylik. Tasavvur qiling, domla bilan Baxtiyor aka bo'linishmadi-da. Shu yo'l bilan xalqni davlatga qarshi negativ nima bilan ko'tarib olib chiqdik-da, keyin hokimiyatni oldik ham deylik. Bizga qanaqa hokimiyat qo'limizga tegyapti? Nihoyatda kuchsiz, slabiy hokimiyat kelyapti-da. Bu na ichkarida, na tashqi siyosatda, na tashqi bir dushmanlardan o'zini himoya qila oladigan bir, chunki kuchsizlar tizimlarini o'sha nimasini bosib o'tkazgandan keyin ertaga ularda ham oriyat bor, hamiyat bor.
o hükümet almışsa bunu mu özgürlük kete olarken de degen nima yani vatanda oldu qilgan hizmetleri mesela nima olimi bu agar O'zbekistonda agar shu holat bo'ladigan bo'lsa birinchidan biz bu kunlarni xohlamaymiz. Shuning uchun biz strategiyani ozroq o'zgartirishga harakat qildik. Bizi tanqid qilayotganlar, bizi so'kayotganlar, xoin, sotqin deyotganlar tanasiga bir o'ylab ko'rsin-da. Hozir musofa osmon masxara bo'lyapti. Buni ya'ni ichim yonib o'qiyman shu nimalarda. Shu musofa osmon ijtimoiy tarmoqlarda masxara qilinyapti. Bu tinchlik jonga tegdimi? Endi tinch bo'lmasak ertaga investitsiya, kim investitsiya kirgizadi? Faqatgina shu O'zbekistonni boyligini o'g'irlamoqchi bo'lgan g'arazli niyatdagi o'zini kerak bo'lsa harbiy kuchlari bilan yetib keladigan investorlar kirib keladi ertaga. Bu tinch hayot ertaga tushib qoladi. Shuning uchun biz majbur bo'ldik strategiyani ozroq o'zgartirishga shu hokimiyat bilan imkon qadar o'sha diplomatik yo'l bilan imkon qadar o'sha sixti ham kovobni ham kuydirmaydigan darajada biz davlatni inqirozini O'zbekistonni davlatchiligini inqirozini avtori bo'lishni niyatida tuzganimiz yo'q edi bu partiyani. Bizning maqsadimiz O'zbekistonni ko'tarish bo'lgan. Maqsadimiz faqat shu davlatni taraqqiy ettirish. Mana strategiyani qayta farqi. Bu yerda o'sha o'zaro nizoga kelib chiqdi. Nima deb bo'lganda o'sha Qadir Mazaki o'zining taklifini aytganda sizlarga yoqmagan kiyim bo'lganmi? O'zi nima sabab bo'lgan? Yo, endi buni men shunday tushundim, xalq manfaatlari partiyasi mana bo'linib chiqib ketganda men shuni tushundimki, ular qandaydir domlana nimasida ko'rgandirki, o'sha bir boshqa tarafga og'ishlikdi. Yana o'sha davlat taraf bilan shu hukumat bilan qarama-qarshilikda ziddiyatlarni ko'rgan shekilli boshqacha umerenli bir oppozitsiya, ya'ni bir o'sha boshqacha yo'lni tanlashga qaror qilishdi. Men o'shanda yomon ko'rdim. Endi hozir vaziyat rivojidan kelib chiqib, bunday qaraladigan bo'lsa, mana hozir tashqarida Jahongir Otajonov endi to'g'ri, ya to'g'ri gapni ko'p ichida. Lekin bu muammoni hal qilish uchun bir avval yechimni topish kerak-da. Bu O'zbekistonni o't ichida qoldirish emas maqsad. Maqsadimiz o'sha har bitta xalqni haqini olib berish kerak bo'lsa. Mana afsonaviy klanlar bordir. Endi uni biz to'g'ri bir nima qilganimiz yo'q, boshqa qilganimiz yo'q. Endi ko'zimiz bilan ko'rganmiz, balki bordir, balki tayiga ham yetarmiz shu narsani. Lekin endi bu haqiqatan ham shunaqa kuchli sinflar bo'ladigan bo'lsa, ertaga hammasi o'zining manfaatini bir himoya qilishga kirishib ketadigan bo'lsa, o'rtada jabr chekkan xalq bo'ladi. Shuning uchun ijtimoiy tarmoqdagilardan ham iltimos qilamiz. Bizi doğru tushunishlarini ertaga bo'pti biz yutmaylik domla yutib ketdi deylik. Lekin mana 5-6 yildan keyin biz axtaradi shular. 5-6 yildan keyin mana shular to'g'ri yo'lda bo'lgan ekan. O'shanda biz adashgan ekanmiz deydi. Lekin o'sha vaziyat boshiga tushmaguncha ko'rmaydi shu holat. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hokimiyatdan kelishib qo'g'irchoq partiyaga qolsam qo'rqmaysizmi? Yo'q. Hokimiyatdan hokimiyatga kelishib partiya tuzyapsiz mana. Hokimiyat bilan nimani kelishdik? Hokimiyatga kelishamiz deyapsiz. Yo'q, hokimiyat bilan imkon qadar tanqidlarni, tanqidlarni sal yumshatib, ya'ni hokimiyatda hozir tanqid qilyapti. Davlat obshi hammamizniki, to'g'rimi? Endi o'sib kelayotgan yosh avlod hozir. O'sib kelayotgan yosh avlod qanaqa fikrda hozir ulg'ayadi? Davlat uchun vatanparvarlik tuyg'usi qatta qolyapti. Endi betta nafaqat manfaat, betta vatanparvarlik ham bor. Bu narsa bu o'lyapti bu narsa. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapsizmi? Nima bo'lsa ham osmonimiz musaffo zato. Bu masxara qiladigan gap emas bu aka. Bu masxara qiladigan gap emas, bu tinchlik hammamizniki. Bu hozir qo'rqayotgan odamlarning qalbida asos bor. Shu imzo bermayotgan odamlarning qalbida asos bor. Aytayapti, tinchlik kerak emasmi sizlarga? Nima qilasiz? U haqiqatda biz imzo berish o'rniga bizni yo'ldan qaytaryapti shu odamlar. Ularga bir terroristga qaraganday qarayapti bizga. Ha, ularning maqsadi ertaga hammasi orzu-havasi bor, kimdir mosh olaman dedi, kimdir to'y qilaman, kimdir bola chaqasi orzu-havasi bilan o'qitaman dedi, kimdir repetitorga bizni eshitishni ham xohlamayapti. Biz qandaydir shundaydir kuchli g'oyalar bilan chiqaylikki, shunga masalan o'sha mana ziyolilar deyishyapti, o'sha ilm ahli iqtisodchi bormi, kim o'sha davlat ko'tarishga taklifi bo'lsa qabul qilinmayotgan takliflar bor, mana shularni olib chiqishimiz kerak.
Mana oddiy misol men shu nimada xalq ta'lim vazirligiga bordim. Ayamay tanqid qilaman. O'sha yerda bir administratorni qo'yib qo'ygan. Men hali yenga aytayapman, shu shunaqa shunaqa. Bolalar hozir kitob o'qimay qo'ydi. Bolalarga o'sha siyosiy bilim deyam, iqtisodiy bilim deyam, hamma narsani bir kino ko'rinishida beradigan bir g'oyani olib bordim. Mana 3 yil bo'lyapti. Bunga nima qilib beryapsiz? Men sharoitim yo'q, na noutbukim bor, na boshqa narsa. Bir qandaydir bir ilmiy izlanadigan bir joy qilaylik-da, shuni bir rivojlantiraylik desam, mablag' yo'q. Endi bizning maqsad shunaqangi g'oyalarni, o'sha e'tiborga olinmayotgan g'oyalarni davlatga olib chiqib, davlat qanday taraqqiy ettirish. Shu kelishish deganda kim xoinlik degan bo'lsa, shuni yaxshilab o'ylab olsin, tiliga ehtiyot bo'lsin. Allohdan qo'rqsin. Agar bu hozir domlaning bo'ynida ketadigan bo'lsa, bu kunlarda orzu ham bo'lmaydi lekin. Muhammadlar kelishib tuzilgan partiya insonning huquqini belgilaydi. Insonning kelishib tuzilgan qay darajada kelishilganligini vaqt ko'rsatadi. O'zining xohish irodasi bilan bo'ladi. Imzo qo'yish ham boshqa. Qay darajada kelishib tuzilganligini vaqt ko'rsatadi. Muhammadlar, har bitta ishda Xudoning hikmati bo'ladi-da. Xudo balki ketma-ket qarshiliklar sifatida partiyani tuzishga qarshilik bo'layotgan ekan. Demak, shunda ham o'zi Xudoning bir hikmati bo'layotgandi. Xudo o'zi 27 yil ro'shnolik ko'rmagan xalqqa yana bitta shunaqa balki o'zini gapidan boshqa gapni tushunmaydigan bir odamni kelishini xohlamayotgandi. Shunda bir hikmat ko'rmayapsizmi siz? Shuncha bo'layotgan narsalarni hozir ko'rdim, eshityapman-da. Endi sizga bir savolim, mana shu partiyani hozir endi men tushunishimcha rahbarisiz. Deb men tushunyapman. Ma'naviy jihatdan bir haqqim bor deb o'ylaysizmi? Nima deb o'ylaysiz? Nimaga mana savol to'g'ri? Yo'q, mana shu partiyani rahbarlik qilishiga, partiyaga rahbarlik qilish partiya avvalambor xalq tuzilgan yo'q. Aha, bilsa ma'naviy haqqim bor yo'qligi masalasini o'ylab ko'raman. Lekin partiyani birinchi g'oyasi ma'ob chiqqanmi va между прочим hozir hamma mana lobaroyam, boshqarsasi ham haliga bir deyarli bir xudodaqa sig'inib qolayotgan Alloh qulufda piar qilishni kim boshlagan? O'zidan so'ranglarchi. Men adabiyot gazetasida 16 yil ko'chada dovdirab yurgan odamni olib chiqdim. U ezilgan, bezilganlarni. Menday qilib yurdilar o'sha kunlar. Endi hozir o'zlariga hurmatlari oshib ketib, go'yo xalq chapaychosa, avval chapaychoguncha kim qancha zahmat chekdi? Bu kishi issiq uylarda o'tirganlarning kim bu nimani qildi? Yana qanaqa ma'naviy haqqim bo'lmasligi kerak. Siz ochayotgan partiya qanday taklif bilan chiqasiz? Xalqqa bir manfaatini ko'zlab yoki xalqqa bir ishonch, oq ochish, balandparvoz gaplar kerak emas. Konkretni partiya nimani maqsad degan? Shuni ayting. Konkretni maqsadlarimiz oldingi eshitishlarda ko'rgan bo'lsangiz, ko'rib, bir yil davomida partiya majlislarda ko'plab takliflar aytganmiz. Shu jumlardan bitta katta taklif va o'zim tomonidan aytilgan taklif. O'zbekistonda oliy ma'lumot olish, bilim olish istagida bo'lgan yoshlar hammasi tekinga imtihonsiz institutlarga kirish kerak. Buning uchun institutlardagi korrupsiyani yo'qotish kerak. Korrupsiyani yo'qotilsa, bu Eron, Xitoylarda xohlagan odam xohlagan joyga 5 yil o'qiydimi, ehtimol keyingi yil o'qiyish kerak. 10 yil o'qiydimi? Ha, biz endi masxaralab yuramiz. 80 yoshda institutga o'qishga kirdi. 80 yoshda kiradimi, 90 yoshga kiradimi? Bilimini oshirmoqchi bo'lgan fuqaroga jamiyat keng yo'l ochib berishi kerak. Mana bizni bitta partiyamizni strategik vazifalardan biri. Chunki to bilimli bo'lmasa-kan, ilmsizlikdan hamma narsa. To'g'ri. Statistikani qarasalaring, 95% jinoyatchilik o'qimaganlar, o'qimagan aholini o'qimagan qismlar. 5% bu o'qigan bilib bo'lishi. 95% fojialar tagida o'qimaganlik. Shu oliy ta'limda korrupsiyani yo'qotilsa, buni bitta nimamiz? Aholidan olingan pullar, boshqa pullar, sizga berilgan pullar ekan, bor ekan. Biz to'laydigan, imkoniyat qiladigan joylarimizda imkoniyat qila olmay qoldik. Shuni qanday baholaysiz? Hani moliyaviy jihatdan, moliyaviy hamma aniq masala sizda edi. Haqiqatan taraqqiyot partiyasini. Bizlar nazarga sizga ishongan. Xo'p, men nima qilib qo'yay? Ishonchini oqlamoq qo'yaymi? Yo'q, shu moliyaviy zarar ko'rdi. Siz ma'oqamdan zarar ko'rdingizmi? Siz konkret bir nimani aytingda, mana shunaqa deb aytingda, siz xizmat nazarga siz obyektiv bo'lib ayting.
Avalan var, kadın azalın Allah kulüptü aldı ki, ben sizi almardım ben. Şu, ben internete körü bağırdım. Telefonu izin koy geldiğim için bağırdım. Ben özümü de aldım eken. Bağırdıyız, eğer ben avalan... Ben 40 yıl aldım okutken yazdım. Ben keçek tane yazdım, ben 40 yıl aldım okutken okutucum. Hop, hop, hop. Konkretim burada bana. Ayrıca ki, ne madem olsun. Ben burada, ne domlayızı koyuyordum, ben kança dersem var. Bunu et yaptı mı, domla sizge? Ben etken yok, ben hazır, ben telefon kuruş yaptı. Samarkand'dan uyağdan uyağdan telefon kuruş yaptı. Plastikler gibi kurum çürbeli yalnız, biz domla gibi veremedik, kulağın diye bir yetişi vardı. O, paracat. Yani şunu, kandiye cevap veririz, kandiye bir cevap veririz. Ne madem? O şu alın gel kurulardan, siz domlanın namını, domlanın namından, Kıdırnazar Valla'nın partiyanı, partiyanı, İşini kılamız, restoran gibi kulturalarımız, hukuk kılamız deyip kullar alın gel. Fakat sizge verilgen ekip. Şurada telefon kılıp benden sonra şey yaptı. İçtimai tarmakı koyamız o toktaptır. Ben bu dostum bulamıyorum. Hayır, içtimai tarmakı koysun. Hayır, bu şansanı koysun. Ben sizge hemen harcatlarda kilitirip veremem. Ne kadar gidiyor? Bu öğretlerge, taşabuz grupları gibi yetkili verilgen. Domlayız bir yüde otururken ki o. Taşabuz grupunun harcatları var. Diyelim kalı olsa ahirge harcatlar değil mi? Allah kulusu olsa gitti mi? O ahirge numaralar, nereyadı, çakhanadaki numaralar. O numara üyedeki harcadılar numara üyedeki. Bu ispat var ha? Batı batı kumasın ispatı. Rahmet. Bizim partiyamızın namı Hakkat ve Terakkiyat. Allah kulu huzunu partiyasını başka namda almıştırsın. Biz o şu namda kalamız, şu namda maknamız ve... Numara izlemesiz. Siz damlarını makamayın. Ben bette halkalım ben. Siz ne var? Ben halkalım.